Uzat aleyhissalatu vesselamın ikinci bağrı kengliklerinin bir görünüşü öşe gayri dinlerinin düşmançiliklerini keçirgenler. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bir umur uzatke düşmanlik yerlerini iman keçirgen zahat keçirvar gelirler. Ne fakat iman keçirgen beyt, belki düşmanlığını tohtatken vakti hem keçirgenler. Mekke'ye kirip gelenler de Mekke'nin fethi kılgenler de. Uzatke 20 yıldan beri düşmanlik kılgen kişiler Uzatning qo'l ostida bo'ynini egib turgan edi. Men kimman dedilar. Antal Karim ibnul Karim deydi. Sen oliy janob insonsan, oliy janob insonning o'g'lisan dedi. Shunda izhabu fa antum mutlaqo dedilar. Biroqlaringizlar ozodsizlar dedilar. Har qancha o'sha olsa bo'ladigan imkoniyat bor, lekin Rasul akram alayhisolatu vasallam o'tim qildilar. Kechirdilar. Haybar g'azovatida bir Yahudi ayol Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ını zaharlagan. Kelib sahabalardan so'radi, "Peygamber deylar qanaqa ovqatni yaxshi ko'radi?" dedi. Rasululloh qo'yni qo'lini yaxshi ko'rib yedilar, deyshti. Shunda qo'yni qo'lini zaharlab pishirib keldi. Qo'y pishirib keldi, qo'lini zaharlab qo'ydi. Shunda bir sahobiy yedi-yu yiqildi. Rasul akam aleyhissalatu vesselam og'izlarga olib olmasdan tashlabdilar. Bu go'sht zaharlanganman deb aytdi menga dedilar da tashab yubordilar. Keyin shu ishni kim qildi dedilar, Yahudi ayolini topib kelishdi. Yahudi ayolga aytiladiki, nega bunday qilding? U agar bu odam haqiqiy payg'ambar bo'lsa, Alloh uni saqlab oladi. Agar yolg'onchi bo'lsa, o'ladi, qutulamiz deb qildim dedi. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallamga Rasululloh sizga qasd suiqasd qilgan bu ayolni o'ldiraylikmi deyshti, dedilar. Rasulullah yo'q dedilar, qo'yib olinglar dedilar. Suiqasd qilib, jonlarga suiqasd qilib turgan kishi g'ayridin dushman holatida afv qildilar. Keyin haligi go'sht yegan sahoba o'lib qolgan. O'lganda keyin qasos undan qasos olingan. Lekin o'zlari uchun qasos olmaganlar. Rasul akram alayhisolatu vasallamning bunga o'xshash kechirimliklari juda ko'plab misollar keltirish mumkin bunga. Ana demak, g'ayridinlarning bilib-bilmasdan qilgan ba'zi bir ishlarga o'rni kelganda kechirish, afv bilan javob berish holatlari mana shunday bo'lgan.